Assalomu alaykum. Mobil rakurs sizning e'tiboringizda. Farg'ona viloyatida innovatsion texnologiyalar bilan jihozlangan va ta'minlangan Farg'ona viloyati imtihon markazi ish faoliyatini boshladi. Ko'rib turganingizdek, bu maydon yo'l harakati qoidalarini imtihonini topshirish uchun qulay bo'lgan maskan va bu yerda yangi texnologiyalar joriy etilgan va har bir qoida buzishni aniqlash imkoniyati umuman olganda imtihondan o'tish uchun haydovchilar mana shu yerga kelishadi va amaliy imtihonlarni aynan mana shu maydonda topshirishadi va nazariy imtihonlari esa zamonaviy kompyuter texnologiyalari asosida topshirishadi va umuman olganda Farg'ona viloyatida yo'l qoidalarini yanada mukammalroq o'rganishiga va haydovchilarni yo'l tartib qoidalariga amal qilishlari uchun qaysidir ma'noda bu o'zining hissasini qo'shadi. Bu bo'yicha batafsil kechki dasturlarimizda xabar beramiz.